umru suyagi umru suyagi lotinchasiga klavikula deb nomlanadi bu suyak demak ikki uchi bo'ladi demak birinchi uchi bu sternalis hisoblanadi va ikkinchi uchi uchiao hisoblanadi bularni o'rtasida demak tanasi bo'ladi korpus klavikularis bo'ladi hop bu ektremetas sternalis o'z nomiga monand. mana shu misol uchun ekstremei sternalis. sterna ya'ni to's suyagiga birikadi ekstremitas akromializ akromialga birikadi birikish joyi hisoblanadi ya'ni akromial uzg'iga birikadi bunisi to's suyagiga birikadi Xo'p, endi mana shu ekstrametas akromialisda bitta yuzasi bor bu fasis articularis akromialis bo'ladi mana bu joyda fasis articularis akromialis bor bu akromel uchda bo'ladi endi fasis articularis sternalis bor mana bu esa to's suyaga birikish sohasida bo'g'im yuzasini hosil qilib turadi Stilna. va bu yerda ligamenti tuberetesklaviularis bor bu bo, o'sha koroko klavikularis prika degan joy hisoblanadi ya'ni o'sha tumshuqsimonoylami hisoblanadi Xo'p, endi korpus haqida gaplashadigan bo'lsak mana shu tanasida umru suyagini tanasida nimalar bor nimalar joylashgan nimalar kelib birikishini hozir ko'ramiz hop bu yerda mana muskuli subklavi bor aynan shu joyda bu shunga monad demak muskul birikadi bu egat mana shu egat egatga muskul kelib birikadi muskul subklavi degan muskul kelib birikadi va bu yerda impresso ligamentum kosta lakularis bor bu o'sha iz ana shu kosta klauris degani qovurg'i umro boylami kelib birikadigan joy hisoblanadi bu yerda yana linea trapezia bor mana bu bu linea. mana bu linea. A, bunda trapetsiyasimon chiziq hisoblanadi bu chiziq hisoblanib endi bu yerda yana tuberkulem konoidi bor bu e, konusimon do'mbogcha hisoblanadi endi umro suyagini mana bu umumiy e, yaxlit birikish joyini ko'rib olishimiz mumkin bu yerda mana e, to's suyagi haqida video qilgandik tos suyagida ma insuzuralilar bor edi mana bu yerda mana bu yerda insuzura bor aynan shu joyga demak umru suyakning umru suyak kelib birikadi va hozir kurak suyagi bo'yicha gaplashamiz aynan kurak suyagida mana shu akromion kelib umru suyagini akrameal qismi kelib mana shunga birikadi bu birikish birikish hisoblanadi va qisqacha mana shu umro suyagi haqida ma'lumotlar edi endi navbat kurak suyagi haqida gaplashamiz kurak suyagi lotincha skapula deb nomlanadi demak uning ikkita yuzasi bor ikkita yuzasi bor bu fasis kostalis bor mana bu joy mana bu o'sha qovurg'aga qaragan qism va ikkinchisi bor bu fasis pastero skapula ya'ni yoki darzal deb aytsak ham bo'ladi xato bo'lmaydi bu orqa qismi yuzasi endi bularni qirralari bor uchta qirrasi bor va uchta burchagi bor uchta qirrasi margo medialis ya'ni bu umurtqa pog'onasiga qaragan qismi hisoblanadi ya'ni qirrasi margo lateralis tashqi tomonga qaragan tomoni va margo superior bo'ladi ya'ni yuqoriga qirra va xuddi shunday ularni burchaklari bor angulus superior bor yuqoriga burchak va inferiori bor pastki burchak va lateral burchagi bor Angulus lateralis burchaklari bor 3 ta burchagi va 3 ta qirrasi bor bu kurak suyagida endi fasis fasis costalisda nimalar bor shu haqida gaplashamiz bular fasis costalis nomiga monib qovur'iga qaragan tomon deb aytdik bu yerda Fossa subscapularis bo'ladi mana bu fossa subscapularis. Mana chuqurcha mana shu joyda demak xuddi shu nomli mushak joylashgan bo'ladi Musculus musculus subscapularis joylashgan bo'ladi aynan shu joyda endi fasis dorsalis esa esa orqa yuzasida uni do'nglik bo'ladi mana shu do'nglikni hosil qiladigan spina skapula bo'ladi mana bu spina skapula bo'ladi ya'ni mana shu narsa ikkiga ajratadi chuqurchaqni ikkita chuqurchakka ajratadi bu fossa supra spinata mana. va infra fossa suprainata fossa infra spinataga ajratadi ho'p endi bu spina skapulani kengaygan qismi akromion deb ataladi mana bu joyi akromion deb ataladi bu o'sha spina scapulani, uh, demak dungli hosil qilib va yana kengayish -e hisobiga bu yerda akromion hosil qiladi va mana shu akromion to'sh umru suyagi bilan birikadi ekstremitas akromials degan qismi bor edi boya gaplashdik shunga birikadi ho'p endi angulus lateralis tomoni haqida gaplashamiz uh, bu yerda kavita gladinas degan narsa bor uh, mana bu bo'shliq bo'ladi bu bu bunga demak birikadi yelka suyagining bosh qismi kelib birikadi mana shu yerda mana bu yerda yelka suyagini bosh qismi kelib birikadi Boshliqqa. bu lateral burchakda sohasini gaplashyapmiz endi colums scapula bor ya'ni bo'yinchasi bor mana kurash suyagini bo'yinchasi bor endi kolumsap kurash suyagini bo'yni hisoblanadi bunda mm, demak yana hozir mushaklarni birikadigan joyi bor tuberkulum mana bu yerda tuberkulem infralid bor mana bu yerda va xuddi shunday supra glinedali bor mana shu joyga xuddi shu demak tuberkulem supra glinedaliga ikki boshli mushak birikadi mana bu yerga hozir bu yerga ikki boshli mushak ikki boshli mushak birikadi infra tuberkulem infraiaiga esa bunga uch boshli muskul birikadi bunga uch boshli muskul kelib birikadi endi prosessus karokodis bor mana bu bu joyi bor bu tumshuqsimon o'simta hisoblanadi tumshuqsimon o'simtasi bor xo'sh endi bularni qismi mana bu yerda ko'rinishi ya'ni fasis kostalis tomondan ko'rinishi keyin bu yerda yana ko'rishimiz mumkin insizura skapula bor mana e, bu yerda bu tomondan qon e, tomirlar ham o'tadi sirkufleksiya e, skapula humeri bor mana shu aylanuvchiteriya arteria arteri, sirkufleksia humeri bor bor to'g'rirog'i mana shu yerdan o'tadi mana shu o'yma joydan kurashakni o'ymasidan o'tadi